Mayli, kulavering bizni ustimizda. Balki kelmayotgandir omadimiz. Ozgina yurishmay qoldi o'yinimiz, dunyoni titratgan jamoamiz. Buni bildik kecha biz, to'p yulduz jamoalar kelmaganda. Omadi ishi bo'lmas edi muxlislar, yutqazganiga parvo qilmay yurardi ishi bo'lmay. Hali qaytamiz yaqinda. O'shanda olamiz kuboklar. Bizni ko'rolmay yurgan muxlislar kutib turgan ekan shu paytini. Xavi ketdi bir zumda, olib ketdi bir kunda. Perezni ensasi qotdi, shu kunlar ham bor ekan boshimizda. Mayli, kuling hozircha. Gaplashamiz yaqinda. Tan oling odamlar, Real qilgan ishni takrorladimi jamoalar? Tarixda nom qoldirgan sodiqlar uzoqlarga. Gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.